Surxondaryo viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov haftalik ish rejasiga muvofiq qurilish, kommunikatsiyalar, to'siqlarsiz muhit yaratish, ekologiya va ko'kalamzorlashtirish sohalarida belgilangan vazifalar ijrosini Termiz shahri, Termiz, Angor, Sherobod va Qiziriq tumanlarida o'rgandi. Dastlab Termiz shahrida viloyat ichki ishlar boshqarmasining axborot sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi binosini qurilishi hamda Abdulla Avloniy va Jayxon mahallalari hududidan o'tuvchi At-Termiziy ko'chasini tunu kun faoliyat yurituvchi Turizm ko'chasiga aylantirish loyihalari bilan tanishildi. Qurilish ishlarini jadallashtirish, loyihani takomillashtirish va aholi hamda sayyohlar uchun qulay sharoitlar yaratish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shundan so'ng birinchi sonli maktabda 600 o'rinli qo'shimcha bino qurish ishlari ko'zdan kechirildi. Ishlarni samarali tashkil etish, shuningdek, maktabning asosiy binolarini joriy ta'mirlash bo'yicha loyiha smeta ishlab chiqish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, Kattabog' mahallasida birinchi, ikkinchi qavatlari savdo va xizmat ko'rsatish nuqtalariga mo'ljallangan ko'p qavatli turar joylar hamda Manguzar mahallasida investitsiya dasturi doirasida ixtisoslashtirilgan maktab internati qurilishi holati o'rganildi. Loyihalardagi muammolar tahlil qilinib, ayrim holatlarda sustkashlikka yo'l qo'yilayotgani tanqid qilindi. Kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan aniq vazifalar belgilandi. Viloyat rahbar o'rganishlarni Termiz tumanidagi Yangi O'zbekiston massivida davom ettirib, aqlli shahar va xavfsiz shahar loyihalari taqdimotlari bilan tanishdi. Mavjud imkoniyatlardan kelib chiqib, loyihalarni qisqa muddatlarda amalga oshirish vazifasi yuklatildi. Bundan tashqari, texnopark hududida qurib bitkazilgan obyektlarga istiqbolli loyihalarni joylashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, Milliy gvardiyaning Chavandozlar maktabini barpo etishga oid loyiha takliflar ham muhokama qilinib, tegishli tavsiyalar berildi. O'rganishlar davomida Angor tumanida amalga oshirilayotgan yashil belbog' loyihasi doirasida ekilgan daraxt va buta ko'chatlarining sug'orish va parvarishlash ishlari ko'zdan kechirildi. Ayrim mas'ullar tomonidan ishlar talab darajasida tashkil etilmaganligi tanqid qilinib, kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish, sug'orish tizimlari barqarorligini ta'minlash va parvarish ishlarini o'z vaqtida amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi.